Assalamu alaikum. Oilevi TV kanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu. Yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Huquqshunos advokat Abdujabbor Ochilov. Xalqaro toifadagi psixolog Azizbek Axrorov. Tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Lola Abduqodirova. Respublika nuroniy jamg'armasi qoshidagi faxriy ayollar bilan ishlash guruhi rahbari o'rinbosari olima Mukarrama Muhiddinova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Maftuna, nima sababdan bizga qo'ng'iroq qildingiz? Bugungi kunda sizni qanday masala o'ylantiryapti? Marhamat. 5 oy oldin 26-iyun kuni kechki payt soat 12-12 yarimlarda qaynog'am janjal qilib, meni ikkita bolam bilan uydan haydab chiqarib yuborgan. Qayni akangizmi? Ha. Xo'p. Undan oldin o'sha kuni kunduz kuni ovsinim bilan ozgina aytishib qoluvdik. Ovsinim erimga ham boshqalarga ham meni bolamni urdi deb tuhmat qildi menga. Xo'p. Undan keyin qaynatam 1-2 marta ketib ketdi. Har aytib kelgan vaqti har xil gap gapiryapti. Birida bularni alohida ko'chiraveramiz deyapti, birida boshqa gap gapiryapti. Xo'p. Erim ikkalamiz muammomiz yaxshi. Bolalarini ham ko'rishga kelib turadi, telefon ham qilib turadi. Hozir katta o'g'lim dadasini sog'inib rosa yig'laydi. O'shanga. Maqsadingiz nima, yarashishmi? O'sha maqsadda bizga qo'ng'iroq qildingizmi? Yo'q, maqsadim o'zimni oqlash, menga boshqa tuhmatlarni ham qilganda o'rtada. Nima uchun sizni turgan uyingizdan eriz haydamasa, qaynanangiz haydamasa, birov chiqib ket desa, indamay bolalaringizni yetaklab, ikkita bolani yetaklab chiqib ketaverdingizmi? Eriz yana kechasi. Qo'rqishmasa ekan. Atrofingizda hech kim yo'qmi? Mahalla yo'qmi? Mahalla oqsoqoli, ayollar bilan ishlaydigan oqsoqolli o'rinbosari, o'sha yerdagi onaxonlar, uydagi agar qaynata qaynananing kuchi yetmasa, yarim kechada ikkita bolani qo'lidan sudrab oyingizga kelverdingizmi? Yo, mahallaga aytishga qo'ymayapti-da. Yaqinda bir mojaro bo'lgan, qaynonam tug'ilgan kuni bo'lgan. 5 oy muddat bo'pti, yana 1 oy muddatingiz bor. Muddatni o'tkazmaydi. Fuqarolik sudiga da'vo qilishingiz mumkin. Javobgar qilib qaynakangizni yozasiz. Fuqarolik sudiga yozsangiz, sizni kiritib qo'yadi qonuniy qilib o'sha uyga. Keyin umuman chiqara olmaydi. Sizni agar chiqaraman desa, qonun buzgan bo'ladi, javobgarligi tortiladi qonun oldida. Qaynakangiz. Bu men sizga qonunshunos sifatida men sizga maslahat beryapman. Biroq yana muddatingiz bor, 6 oydan keyin umuman kira olmaysiz, qonunda shunaqa joyi bor. Bu birinchidan. Ikkinchidan, hozir menga aytyapsizki, otaning mehri kerak. Gaplashib turibmiz, kelib turibdi duos, boshqa duos. Lekin muammo nimada? Shu sizga alohida uy olib berib, olib chiqib ketmayotgandami? Muammo bizni birga yashatmayapti-da shu. Men sizga yana bir marta aytaman. Maftunaxon aytingmi nimaga? Sababini aytib beraymi sizga? Chunki ularning okasi nogiron, o'zingiz aytdingiz, to'g'rimi? Nogiron emas, topqa sog'lom. Xo'p, pul topmaydi demoqchisiz, shu ma'noda, to'g'rimi? Oylik ishlamaydi, manaqa mashina sozlab. Xo'p, demak, oilani ro'zg'orini tebratadigan darajada iqtisodga ega emas. Shunday bo'lgandan keyin o'zi asl qonun shunaqaki, masalan, aka-ukalardan bittasini topish yaxshi bo'lsa, xonadonda shu qolishi hamma uchun qulay hisoblanadi. Va bu farzandni u xonadondan chiqarishga hech kim rozi emas. Illo ayol olib chiqib ketish harakat qiladi, chunki ishonadi. Turmush o'rtog'i boshqalarga qaraganda yaxshiroq pul topadi. Va bu insonni xohlayotgan xohishlari oila ahllarini xohishi bilan teskari. Shuning uchun singlim shunday emasmi? Yo, qanaqa bir fikrdasiz? Yo, bizga alohida uy qurilgan. Yaqinda remontdan chiqaryapti-yamki, hozir birortasi kelib xabar olmayapti deb, yo nevarasidan, yo o'g'lidan.
oilaviy kanali oila mundarijasi ko'rsatuvidan sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ayolingizning murojaatlari asosida ayolingizning ismlarini ham bilmayman, so'ramadim ham. Hozir o'rtangizda muammo bor, ozgina tushunmovchilik, to'g'rimi? Aniqrog'i siz bilan emas, sizni oilangiz bilan ayolingiz o'rtasida. Sal balandroq gapiring iltimos. Biz ezgu maqsadda qo'ng'iroq qildik. Ezgu niyat bilan gapiraman sizga. Ayolingiz hozir qo'ng'iroq qilib, siz bilan asli munosabatlar yaxshiligini, ikkita o'g'lingiz borligini, siz bilan xotirjam, tinch yashashni xohlayotganini aytayapti-da. Sizga bo'lgan mehr-muhabbatini e'tirof etib. Lekin o'rtadagi tushunmovchilik, kelishmovchilik bunga yo'l qo'ymayotgan ekan. O'zingiz qanday fikrdasiz? Kelin tushurganmisiz? Yo'q, kelin tushurmaganman. Kelin tushurganlar bor oramizda. Shularni so'rasangiz aytadi. Kelin qaynota qanday xizmat qilish kerak, nima qilish kerak? To'g'rimi? Xo'p. Hurmatni joyiga qo'yish kerakmi? Xo'p. O'p bo'ldi, o'zining muammosini o'zi hallayversin. Kechirasiz ukam, shu din tomonidan sizga javob berishim mumkin. Xo'p, qaynota bilan qaynonaning xizmatini qilish farz emas dinimizda. Qaynona bilan qaynotaning xizmatini qilish vojib ham emas. Lekin insoniylik nuqtai nazaridan bu bajarilishi kerak. Buni bo'yniga seniga mana shu xizmat qilish farz yoki vojib deb yuklab qo'ya olmaymiz. Mana diniy tomondan sizga javob berdim. Xo'p, yana nima savol bor? Menda savol yo'q aka. Xo'p, shunday bo'lsa, mana siz dinni eshitdingiz, so'radingiz va so'ragan savolingizga yarasha javob oldingiz. Ana endi sizda shunga nisbatan munosabat bo'lish kerak. Ya'ni modomiki mana ayolim otamga yoki onamga xizmat qilish farz emas ekan, vojib emas ekan, o'zini ixtiyori bilan, o'zini oliy janobligi bilan qilish kerak ekan, mana shu narsani birgalikda shu ayolimga tushuntiringlar. Ha, odamiy nuqtai nazardan, chunki bular meni otam, bular meni onam. Meni roziligim shu ota-onamni roziligi bilan bog'liq. Bu mana shu ayolim shu narsani tushunsin, deng, biz insoniy tomondan unga tushuntiraylik. Men uylanganingizga qancha bo'ldi? 5 yil bo'ldi. 5 yil, 5 yil ham naq katta muddat emas-da. Bilasizmi, oila boshi siz bo'lganingizdan keyin boshidan buni tarbiya qilish o'zingizning qo'lingizda edi. Siz hozir men sizni tushunyapman, sizni ota-onangiz. Bitta narsa mana. Aka, to'xtab turing, men hali savolni tugatib oling, iltimos sizdan. Hozir shu ota-onangizga bo'lgan behurmatsizligi haqida gapiryapsiz, to'g'rimi? Shu oilangizga bo'lgan behurmatsizligi shu haqida gap ketyapti-da, shu sababli sizni ko'ngli sovigan. Men shuni aytyapman sizga. O'zingizning qo'lingizda edi tarbiya qilish, boshidan turmush boshlanganda mana shunaqa mamlaqa deb tarbiya qilib o'rgatish o'zingizning qo'lingizda edi. Asli ko'ngli bo'lmagan Abdujabbor aka shunaqa. Yo'q, men tushundim asli ko'ngli bo'lmaganligi, lekin baribir ham uylanganlar-ku. Baribir ikkita bolam otasi. Ikkita farzandlari bor. Endi yana men masalaga qaytadigan bo'lsak, mana kak polojeni devos narsalarini u har bitta otani burchi, vazifasi. Shunday. Moddiy ta'minotni qilish. Burchi. Moddiy ta'minotini qilish bu bizani burchimiz. Sababi ana ayollarimizdan ko'nglimiz ketsa ham zurriyat bizaniki-da, bolalar bizaniki. To'g'rimi? Xo'p, shunday. Farzand o'zingizniki, o'shaning uchun harakat qilasiz, boshqa qilasiz. Qayishasiz. Endi menga bitta narsani ayting, hozir men biz aniq bilishimiz kerak-da. Siz o'zingizni ayolingiz bilan turmushingizni davom ettirish niyatingiz bormi, yo'qmi? Xato kamchiliklarni to'g'rilasalar. Xato kamchiliklari bitta narsa ochig'ini aytayin, bir qaynam bor. O'sha qaynam tirlikka o'rlashmasa, o'sha ayni tirlik kelib ham payt, olib ketib qolavermasa qizini. Xo'p. Vajosti kelib yashasin, meni uy qurdim o'zimga yarasha. Xo'p, kelgan ukam. Chora qildim. Xo'p. Xohlasa hozir qani remont qilaman, tugunniki olib kelaman, uy mo'yniga qo'yaman deganman. Xo'p, yaxshi, xo'p, yaxshi. Biz uni tushuntiramiz. Endi siz tomoningizda ham muammo bor. Sizni akangiz kechirasizu, ozgina ayolingiz bilan chiqishmasdan qolgan. Negasi shunga aralashib akaga tushuntirmayapsiz, akajon, uzr. Mani o'zimni aqlim yetadi, mani o'zimni kuchim yetadi. Men o'zim pul topaman. Mani ayolimga aralashmang.
Ben özüm halkılama, özüm gəpləşim. Nəmə siz ortayızda ayolun bile mamma bordub gəpirmədiniz mi o kez gəyə? Ne, aytadım, ne hiç boğam mı? Hop, o kez nəmə duvattılı? O kez nəmə duvattılı? Ya, gəy olur. Adam bari da ki, yetteyi gəpləşsək boğam mı? Hazır efir keti yaptı da, şunun üçün çüşüb gəpləşə olas mı? Afta ulağdan çüşüb, o siz alakıda bir gəpləşə olasız mı? Bizge... Kuniga yuzlab murojaat bo'ladi. Kuniga yuzdan ortiq murojaat bo'ladi. Uka, biz bitta murojaat bilan nechidir kunlab muloqot qila olmaymiz. 100 ta murojaatni ichidan saralangan murojaatsiz. Sal chetroqqa chiqing yoki umuman gaplashishni xohlamayapsizmi? Yoki ochig'ini ayting. Xohlayaptilar, seskanyaptilar shekilli. Xo'p, bo'lmasa sheriga tushib tursinlar yoki siz o'zi tushib turing. Sizni oilangiz haqida gaplashyapmiz. Sizni kelajagingiz haqida gaplashyapmiz. Sizga foyda bizga emas bu narsadan. Tushasizmi? Yoki sherigingizni tushish iltimos qilib tura olasizmi? Aka, sherigim tusha olmaydi. Sherigim sal mazasi yo'q edi. O'zingizchi o'zingiz. O'zingiz tusha olasizmi? Suhbatni davom ettirishni xohlamadi. Oila muqaddas narsa. Dinimizda oilalar rioya uchun qurilishligini bizni yigitlarimiz siz aytayotgan albatta bilib qo'yishsin. Sevgi muhabbat asarlarda bo'lishi mumkin. Sevgi muhabbat tarixda bo'lishi mumkin. Balki hayotda ham bo'lishi mumkin. Lekin bizni hayotimizda bu birinchi o'rinni egallamasligi kerak. Mana shu narsani diniy nuqtai nazardan aytib qo'ymoqchimiz. O'sha yoshlarimizda, ba'zi yoshlarimizda diniy ilmi ham dunyoviy ilmi ham kamligidan dalolat berib turibdi. Men hozir bir narsaga juda ham qiynalib turibman de Shahloxon. Qiz juda bir katta ilinjlar bilan telefon qildi. Juda katta ilinjlar bilan. Eriga telefon qilishimizni qaynoqsiga emas, eriga bir chiroyli gaplarni eshitarman degan. Hozir endi yana qayta chiqish kerak, to'g'rimi, aloqaga? Nima deb javob beriladi? Yana bir marotaba Maftunani turmush o'rtoqlari bilan bog'lab berishlarini iltimos qilmoqchiman. Yaxshi bo'lardi. Balkim o'ziga kelib qoladi. Yana bir marotaba bog'lanishga harakat qilaylik. Yana ham gaplashishni xohlamasa, ha. Unda balki olmasa. Balkim olmas, javob ham bermas. Alo. Bizni eshityapsizmi? Uka, bizni eshityapsizmi? Ko'tarmaydi panimchi. Ulanmadikmi? Abonent bilan vaqtinchalik bog'lanish mumkin emas. Ovozimizni eshitib, gapirishni xohlamadi, gaplashishni xohlamadi. Muhtaram mutaxassislar, o'zingiz guvohi bo'ldingiz, muhtaram teletomoshabinlar, siz ham guvohi bo'ldingiz. Biz qayta bog'lanishga harakat qildik. Telefon go'shagi ko'tarildi, ovozimizni eshitib, balkim yana bizni ko'rsatuvimizdan murojaat bo'layotganligini bilgan holatda gaplashishni xohlamadilar. Negadir gaplashishni istamayaptilar. Shunchalik ham oilaga sovuqqonlik bo'lishi mumkinmi? Shunchalik ham beparvolik bo'lishi mumkinmi? Hayvonlar ichida yaydoqchi degan hayvon bor ekanda, kechirasiz, juda qo'pol misolu, o'zini tuxumini, o'zini urug'ini boshqa uyalarga qo'yib ketaverar ekan. Men shunaqa erkaklarni shunga o'xshatkim keladi. O'zini farzand haqida qayg'urmaydigan, farzand o'zidan o'zi dunyoga kelib, o'zidan o'zi katta bo'lib ketaveradi. Dunyoga keltirib qo'ydimmi? Biror bir narsa berib qo'ydimmi? Bo'ldi degan narsa fikrda qoladigan. Bu erkak haqida bunaqa deya olmaymiz-da. U moddiy ta'minlab turibdi. Moddiy ta'minlab turibman deyapti. Lekin bu o'ta oilaga sovuq. Mehr yo'q, tarbiya yo'q, ibrat yo'q. Farzandlarga biroq yo'q. Kim aytolmaydiki, bu katta yoshga kirganda nima bo'ladi? Balki shu o'g'illar katta bo'lib, ular ham moddiy ta'minlab turibman-ku deb har oyda pulini berib, yo narsani berib olib qo'yadi-da, otaga mehr bo'lmaydi. Nakigin qarigan chog'ida o'tirib o'ylaydi, nega bolalarim menga mehrsiz deb. To'g'ri. Biz mana hozir o'zini ota-onasini qanchalik hurmat qilib kelin xizmat qilsin deb bizga aytilyapti. Kelinni onasi onasi deb gapirilyapti, otasi deb gapirilyapti.
Yakında bir yaxşı narsani okudum de, ikkita o'rta uchrashib qopti. 40 yildan keyinmi, 30 yildan keyinmi? Yaxshimiz 40 yildan keyin bo'lsa kerak. Yaxshimisan maktabda o'qishgan ekan, bir qiz bir o'g'ling bor deb eshitdim. Qanaqa qizing yaxshimi, tushgan joyi yaxshimi? Juda ham yaxshi joyga tushdi. Qizim shunaqangi baxtliki, toparman, tutarman kuyovim bor. Hamma topganini olib kelib qizimni qo'liga beradi. Kızım nima xohlasa şunu oladi, kiyadi, yiydi, içadi. Her yili bir marta chetga chiqib, dam olib kelishadi. Qaynanasi indamaydi. Juda ham baxtli debdi. O'g'ling ham bor, kelin qildingmi? Ha, kelin qildim. Kelining qanaqa? Kelinim xudoning balosi. O'g'limni oyligini olishini poylab turadi-da, kecha qo'lidan oyligini olib qo'yadi. U yetmaydi, bu yetmaydi dedi. Yana ko'ynimi ko'chasi dam olishga chet elga ketmoqchi erimim ham. Ana bitta onani qizimidan kelini haqidagi fikri. Bizi mana shu yana o'sha tarbiya masalasiga qaytyapmizki, yoshlikdan oilada mana shu kelinga bo'lgan munosabat, qizga bo'lgan munosabat, o'g'ilga bo'lgan munosabat ota-onada ko'rilmasa, u bolaga ming gapiring foydasi yo'q. Min maktabga chaqiring foydasi yo'q. Shuning uchun oilada ota-onaning bir-biriga bo'lgan munosabati bolalar uchun ibrat. Ibrat maktab. Kelinga bo'lgan, navaraga bo'lgan munosabati kelinga ibrat. Shu yoshda ko'rganini qiladi, bekorga ketmaydi. Shu yoshda ko'rganini qiladi. Men shuningizgacha bitta fikr aytmoqchiman-da, nafaqat o'sha oilaga, balki atrofdagilarga ham ibrat ekan-da. Men endi aytmasam bo'lmaydi. Mana shu ota-onalar haqida, oila haqida gap ketdimi, men bir narsani aytmoqchiman. Men shuni so'ragan ham bo'lardim deyman. Kasalxonada yotishimga to'g'ri keldi. Mana shu joyda 72 yoshga kirgan hoji ona Matluba aya bilan birga yotib qoldim. Men o'zimni shu ayolni oldida 5 kun yotish davomida qayta tarbiyaladim desam bolg'a bo'lmaydi. Haligi aytganimdek, tarbiyani ham yana o'vrarkansiz de. Ayolni 5 ta qiz, bir o'g'illari bor ekan. 5 ta qiz erta tongdan soat 8 dan voqlik qilishmaydi. Onam uxlayotgan bo'lsalar kerak deb. Erta tongdan onajonim, endi eshitmasalar kerak haligi telefonni baland qilib qo'yadilar. Onajonim, yaxshi bolajonim, rahmat. O'zing yaxshimisan? Hammasini so'ringlar. 5 ta qiz bilan orim milla, o'zlarining mazalari bo'lmay turibdi. Ehdi milla 5 ta qizga. 5 ta qiz tani joni sog' bo'lsin, onajonim. Faqat shu gap. Ani bitta o'g'il endichi, hozir gapirsam men juda to'lqinlanib ketaman. Toyim deb qo'yadilar. Dodam deb qo'yadilar. Shunda men so'rayman. Bu toyingiz, dodangiz necha yosh desa 47, 48 deyaptilar. Ah, ah, onajonim, ma deyman. Hajlarga olib borib keldi bolam. Duolarga qo'llarini ochadilar, duolar qilib qo'yadilarki yig'li. Endi men ham bolalarim telefon qilib qo'yadi deya orasida. Men oldini qizim, mazam yo'q, nima deysan deb. Endi men ham ha toychog'im deydigan bo'ldim. Bolalarimga o'shaligi chiroyli gapiradi. Shu ayoldan oldim. Shu ayoldan men bir narsani so'radim. Nima ish qilgan edingiz? Shunaqa chiroyli tarbiyat qilibsiz bolalarni desam nima dedilar? Men dedilar shunaqa kasalxonada shunaqa farrosh bo'lib ishlaganman dedilar. 20 yil farrosh bo'lib ishlaganman dedilar. Faqat mehnat dedilar. Halol mehnat. Halol mehnat dedilar. Keyin bo'sh vaqtimda dedilar, ertalab qo'ni qo'shnilar menga 10-15 litr sutini olib chiqib berardi. Men aeroportga olib sotib kelardim. Xuddi mana shunaqa qilib gapiradilarki, havaslarim keldi. Men juda ham niyat qilgan edim. Faqat qo'ydi chiqdi. Faqat urush janjal to'polanmas. Mana shunaqangi ayollarga o'xshagan hoji onalarni ibrat bo'ladi de. Ko'rsin shular. Oddiy mehnat bilan doda kim bo'lib ishlaganlar desam, oddiy traktorchi edi deb qo'yadilar. Shunaqa edilar deb qo'yadilar. Endi mana shunaqangilarni ko'rib, mana siz aytganingizdek
ibrat bo'lsin ekan. Shularning oilasi tinch, nabiralarini har bittasini ismi bilan etallab va har bitta qizlari, nabiralari telefon qiladiki, men juda ham qoyil qoldim. Oilada muhit sog'lom bo'lgan. Muhit sog'lom, ko'ryapsizmi? Demak, moddiy o'zaro munosabat yaxshi bo'lgan. Lekin hozirgi qo'ng'iroq egalarini qarang. Ayoli haqida gaplashyapmiz. Biz bilan gaplashishni xohlamasa. Muhtaram mutaxassislar, barchamizda ilinch bor edi-da, barchamizda qandaydir bir umid uchquni bor edi. Chunki Maftuna biz bilan gaplashganida turmush o'rtog'i haqida boshqacha fikr aytdi, boshqacha munosabatda ekanligi ko'rinib bilinib turibdi. Biz o'yladikki, turmush o'rtog'i bilan bog'lansak, albatta qanaqadir oila mustahkamligi yana ham mustahkamlanishi ta'minlanadi deb. Lekin umuman aks holatni ko'rdik. Shu sababdan qayta Maftunaga bog'lanishni hojati yo'q. Chunki hech qanday bir natija bo'lgani yo'q. U insondan jo'yali bir javob olganimiz yo'q. Boshqa oila a'zolariga qo'ng'iroq qilishni hojati ham yo'q. Chunki turmush o'rtoq shunday holatda bo'lib turganidan keyin boshqalar bilan nimani gaplashish mumkin? Shu sababdan ham aynan mana shu ko'rsatuv tom ma'noda ana shunday holatlar bo'sag'asida turgan. Ana shunday voqealiklar arafasida turgan oilalarga ibrat bo'lishi nuqtai nazardan bir savol bermoqchi edim. Tom ma'noda. Balkim bizni tomosha qilib turgan bo'lsa Maftunaning o'zi mana shu fikrlardan o'ziga yana ham bir xulosa chiqarar. Maftuna, biz turmush o'rtog'ingiz bilan bog'landik. Efir orqali tingladingiz ularning fikrlarini va o'sha sizni qaysidir ma'noda ota-onalariga xizmat qilmaganlikda va qandaydir bir o'jarlikda tilga olayaptilar-da. Demak, mana shunday holatlar ham oilalarni dars ketishiga birinchi, ikkinchi emas, balkim nechinchidir misol sifatida qarashimiz kerakdir, mukarrampa. Lekin Muhammadxon aka aytdilar-ki, qaynona qaynotaga xizmat qilish bu insoniylik burchimiz. Ha, mana shu burchini his qilmasdan turib, mana shu burchini his qilgisi kelmayotgan holatda balkim bugun ko'pgina oilalar ba'zi bir o'zini sizlarni tilingiz bilan aytganda o'z fikriga ega bo'lmagan insonlar uchun bir imkoniyat qo'l kelayotgan. Albatta, mana shu oxirgi paytda juda baland ko'tarilib qolgan mavzu. Ya'ni ikki xil qatlam insonlar mana shu mavzuni ikki xil ko'rinish bilan yoritishyapti. Eng yomoni din nuqtai nazaridan dinni bahonasida bu gap olib chiqilayotgani insonni dahshatga soladi. Emishki, ozgina shu savodi bor, ozgina ilmi bor odamlar biz qaynonaga xizmat qilishimiz shart emas, qaynotaga xizmat qilishimiz shart emas, biz ularga turmushga chiqmaganmiz, biz mana shu turmushga chiqqan insonnigina rozi qilish bizning burchimiz. Qabilidagi mana shunaqangi shiorni ildam surayotgan yoshlarimiz bor ekan va ikkinchisi an'anaviy biz ota bobolarimizdan meros bo'lib kelgan qaynona qaynotani boshga ko'tarish, hurmat qilish qabiladagi insonlar. Mana shuni diniy nuqtai nazardan biz unga oydinlik kirgizib qo'ysak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi, jo'yali javob bo'lardi bu narsa. Mana shu holatga biz oydinlik kiritadigan bo'lsak, avvalo farz bo'lmagan, vojib bo'lmagan hamma ishni qilmaslik kerak degan xulosaga yasalmaydi. Mana masalan deylik, mana shu o'tirishimiz farz emas. Yoki vojib emas. O'tirishlik, dam olishlik bu ixtiyoriy amal. Dinimiz nuqtai nazardan, masala nuqtai nazardan gapirib beryapmiz bu narsani. Ya'ni o'tirishimiz ixtiyoriy amal. Yoki uxlashlik, Alloh taolo uxlash farz qilmagan, vojib qilmagan. Lekin oramizdan birortamiz bir kecha kunduzda hech bo'lmasa 4 soat uxlamaydiganimiz bormi? Biz uni hech qachon kanda qilib qo'ymayapmiz-ku. Uni doim o'rnatyapmiz-ku. Uni juda ham chiroyli qilib bajaryapmiz-ku. Nega endi uyquni inkor qilmagan inson, o'tirib dam olishni inkor qilmagan, farz emas ekan, vojib emas ekan deb hech kim o'tirmasdan qo'ymayapti, yo'q uxlamasdan qo'ymayapti. Bu narsani o'rnatyapmiz-da, lekin qaynona bilan qaynota borasida bu narsani oldin shior qilib olib chiqyapmiz. Endi dinimiz nuqtai nazaridan bunga yana javob beramiz.
Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sahabeleri aytadılar ki Peygamber aleyhissalatü vesselam avvalo sahabeler hakkında ne dedi geldi? Aytganlar ki sahabelerim her biri İnsan keçesi zulmette adaşı koyganıda fakat yıldızını haritasiga qarab yolunu topuşu mümkün eken, başka yol yok eken. Çölde, sahrada bilgi yok, yol yok, fakat yıldızlar türkümüge qarab yolunu topuşu mümkün eken. Resulullah aytganlar ki, mana sahabalarımdı geldiler. Mana şu türküm yıldızlarga o'xshaydi. Ulardan qaysi birlariga ergashsalaringiz doğru yol topasiz geldiler. Sahabalar aytishyapti ki, biz kızlarımızı turmush kuzatayotgan paytimizda, şu xonadon ulug'larini, hurmatini, va xizmatini qilishni tayinlab uzatar dedi. Qarang. Xonadon ulug'i kim bo'lishi mumkin? Qaynona bo'ladida. Xonadon ulug'i qaynota bo'ladida. Agar tirik bo'lsa qaynonaning onasi bo'lishi mumkin. Tirik bo'lsa qaynotaning onasi yoki otasi bo'lishi mumkin. Boshqa odamlar emas-ku. Nahot sahobalar Rasulullohning ta'limotini olgan sahobalar qizlariga shunaqa nasihat berganda qaynona bilan qaynotaning xizmatini nazarda tutishmagan bo'lsa. Demak ma'lum bo'lyapti. Keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam yana bir hadis aytganlar ki, agar bir inson ko'pchilik bilan aralashib yashasa va ulardan keladigan aziyatlarga sabr qilsa, o'zi yolg'iz yashagan va boshqalardan keladigan aziyatga sabr qilmasdan yashashga to'g'ri kelgan insondan ko'ra uni darajasi bir muncha yuqori deganlar hadis shariflarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Bu degani qaynona bo'lib yashash degani, qaynota bilan birga yashash degani. Demek malum ki kaynota ve kaynona bilen yaşayan insanını kalbiga rancılar kelereken, alemler kelereken, bazı gap sözler eşitereken ve şu bilen bir geliydi, şunge sabır kılışke doğru kelereken, Resulullah eti yaptılar ki, bana şunge sabır kılıp yaşayan insan, şu insanlarsız, yalgız özü yaşayan insanına göre derecesi yukarı da yaptılar. Demek acır verirlerdi, sahip verirlerdi. Bana şu nasırlarda umumi dinimizi kulasasına içimiz mümkün ki, qaynonaning xizmatini qilish, qaynotaning xizmat qilish lozim amal. Chunki erimizni roziligi ayollar nuqtai nazardan gapirganimizda otasini, onasini rozi qilmagan erkak hech qachon ayoldan rozi bo'lmaydi. Masalan, meni hurmat qilsin-da ayolim, otam hurmat qilmasin, onam hurmat qilmasin. Men qanaqa qilib qalbim bilan shu ayoldan rozi bo'la olaman? Demak, ma'lumki aqlimiz bilan o'ylab qaraganimizda ham bu puch da'vo ekanligi ma'lum bo'ladi. Ya'ni bizga kelayotgan anana to'g'ri Ota bobolarimizdan kelayotgan odat to'g'ri. Keyin qarang, dinimizda begona insonning xizmatini qilish ham o'zi savob. Masalan, ko'chada ketyapsiz, bir begona ayol qo'lida og'ir yuk bilan ketyaptilar. Onaxon bering, uyingizgacha olib borib qo'ya yoki otaxon keling, men sizni uyingizga eltib qo'ya desak, savob bo'ladimi? Nima uchun endi bizni turmush o'rtog'imizning otasi bilan onasi, qaynona bilan qaynota biz uchun begona insonchaligan bo'lmay qoldimi? Mana shu nuqtai nazardan Mana shunaqangi da'voda baralla gapirayotgan odamlar din nomidan gapirmas. Bu dinni qoralash, bu dinni yomon otliqqa chiqarish, dinimiz aynan qaynona bilan qaynotaga xizmat qilish fazilat deb sanaydi. Farz bo'lmasligi aniq, vojib bo'lmasligi aniq. Bu ikkinchi ma'noni keltirib chiqaradiki, qaynona bilan qaynota bo'lgan shaxs kelinga xizmatkorsan demasin. Xuddi hozirgi lolapa ko'rinishda. Masalan, xizmatkorsan, onamning xizmatini qilsang yashayman. Qimasan sen bilan ajrashib ketaman. Agar qaynona bilsaydi unga xizmat qilinishligi fazilatligini, farz emasligini, kelin xizmatkor emasligini, bu xonadonga qul cho'ri emasligini bilganda edi, kelinga ortiqcha ish buyurmagan bo'lardi. Balki kelinni o'zining ixtiyoriga tashlagan bo'lardi. Qizim shu ishni qilsangiz yaxshi bo'lardi. Sizga ham kelajakda mana shunaqangi oqibatlar qaytaradi degan gap qayerda-yu lolapa qilishga majbursan. Agar shu ishni qilmasang o'g'lim bilan ajrashtirib yuboraman. Kerak bo'lsa o'rtalaringizda yotaman. Kechirasiz, qo'pol-qo'pol holatlar bor. Nega? Qaynonaning ham fikri noto'g'ri. Yoshlarining ham fikri noto'g'ri. O'rta din o'rta chegarani belgilab bergan. Ya'ni qaynona qaynotalar insof qilsin, farz vojib ma'nosida tushunib, bular kelinni xizmatkor yoki cho'riga aylantira olmasin, yoshlar ham insof qilsin. Katta odam turmush o'rtog'ini rozi qilish yo'li faqat uni ota-onasini rozi qilish yo'li bilan Shuning uchun ularni hurmatini qilsin, xizmatini qilsin. Mana dinimiz o'rta me'yorligi talaydi. Mana shu yigit agar shu narsani qalbi bilan tushunganda edi, hozir mavzuga qaytamiz. Bu onasiga kelinini xizmat qilishini farz qilib qo'ymasdi. Masalan, hatto erkak ayoliga bir xizmatni yuklab qo'yish haqqi yo'q. Masalan, mana shu kiyimni dazmollash borasida endi buni ko'p erkaklarimiz mana shu mavzuni ayollar oldida aytmang deyshadi. Lekin bu dinimizning mavzusi, masalan, erkak kishi sen mana shu kiyimimni dazmollab berishga yo yuvib berishga majbursan deb ayta olishga haqqi yo'q, lolapa.
Belki şunu da iş gereken ki, ayol özü yaş körgen eden, şu işi kısa soğuk bölüşünü bilgen eden kılış gereken. Lekin bana şundan cancel çıkardı da, mesela kelinin vazifesi ne var? Bilesiz mi deydi? Hani ben desem, koçanı çıkıp sporuştu, keçeresen. Bu kelinin vazifesi emas. Kelinge farz emas. Kelinge vacip emas. Bu kelinin fazileti özünü milletimizde tarqalgan adet. Merhamet kılıyorsun oynayıp kulüp. Lekin sen bunu kelinin mecburiyatı edip koymayın erkek. Bana Mükerrem Paşa'nın yapıları, erkekler özünün burçunu bilmeyi yaptı da, ayollardan hak talep kılı yaptı. Hani özü kanaka burçunu bacarıp koydu. Bana hazır, himoyaga muhtoç bo'lgan ayolni tashlab qochyapti-yu nomard, qo'rqoq. Dinimizda mana shu erkaklar o'zini maqomida emasligi dinimiz bizga o'rgatadi. Mana shuning uchun shunga o'xshagan erkaklar bor. O'zini haqqini bilmaydi, kelinini ham, ayolini ham haqqini bilmaydi. O'zi bilmay qolgan holatda birovlarga zulm qiladi. Mana shu dinimizni mohiyatini bilmaganida. Dinimizni bolalar tortadi. Ha, mana shu jabrini farzandlar tortadi albatta. Yana bir narsa bordi, agar mavzuga qaytadigan bo'lsak, agarda kelinga e'tibor bergan bo'lsak, o'sha Maftunaxon dedik, o'sha Maftunaxonga e'tibor berdik. U juda ham xohlayotdi, qaynana qaynatasidan alohida bo'lib, o'sha yangi uyga tezroq ko'chib chiqishi. Mana hozirgina siz aytdingiz, shu yerda men juda ham bilmadim, balki o'zimdan kelib chiqqan, mana Mukarram opamdan kelib chiqqan holatda aytaman. Qaynona qaynata emishki, qaynona qaynata bilan yashash bu azob. Bu azob emas menimcha. Azob emas. Siz o'zingizdan kelib chiqib gapirayotganingiz uchun ham shunday deyapsiz. Men juda ham bilaman. Ba'zi bir kelinlar uchun 90% ayol menga o'xshagan. 90% menga o'xshagan ayol. Men osmondan oyog'im uzatib tushmaganman. Men aytmoqchi bo'lgan narsa mana shu kelinni bizchi qaynanalar u izlab olamiz. Qidirib olamiz. Bir oldin men aytardimki, qiz uzatish qiyin, o'g'il o'ylantirish oson deb o'ylardim. Qizga keladi, qattandir keladi. Siz balandan turib beraman, bermayman, otasi bilan maslahatlashaman deb javobini berib yuborasiz. Lekin o'g'illi onasi boradi. Eşiğini cıngıllatıp durup, mani çıraylı koz bulan kutvalar mıyken dedi. Mani kanaka kıldı dedi. Kullikke geldim dedi. Kızız barakken, kaysi gapımda notori. Biz şuna kıkılıp kelin topamız. Kelinini opkigen deyken hiç kaysimiz kul kılış. Yok ki bu masam kelinge romallikke rava. Hali şaşmayı durgen, man uyumga opke valip kuniyini korsataman. Dipamaz. Hayırdan çıkardı bu masam? Karin, kars iki kolda. Kars iki kolda. Kanun dayam, bot dayam. Kızlarımız dayam, buluşu mümkün. Bula dayam, sabırsızlikte. Hali bekorge itmadım mı? Bana maşı oylanı tinç, totu buluşu da qaynana qaynatani o'rni juda beqiyos. Men 90% holatda oilalarni o'zbek oilalarini tinib tinchib ketishida albatta qaynanalar katta o'rin tutadi. Men doim aytaman bir gapni. Oy baraka topkur shu kelinni oldingizmi? Olishdan oldin Mukarram opam juda ko'p gapirganlar. Ikki ko'zingni katta katta qilib ochib qizni surish bil kamchiligini oilangga to'g'ri kelsak bekorga surishtiruv deyilmaydi. Olib keldim endi. Ko'zingni yum, quloqingni bekit. O'shani kamchiligi bilan qabul qilgin. O'sha kamchiliklari bilan kamchiligini ham doqqa-doqqa etish kerak emas. U endi bir qiz o'narsa, deyman, men sizga kichkina bir misol keltiraman. Kelin qilganiga bir oy bo'lgan ekan bir ayolni. Shu mani oldimga maslahatga boraman Lola opa. Hech kelinimni men yo'lga solamayman. Kuyib pishib gap. Kelin qiz qidirganlarni ham bilaman u odamni. Keling manikiga kela qoling dedim. Keldilar-da, oshxonada endi konditsioner bor yoz oyida. Keling o'tiring dedim-da, o'sha yerga olib kirdim. Endi katta anaqa o'sha yerda o'tirdik-da. Shu kelinni halidagi qilib hech narsaga o'rgata olmayapman. Mana manaqa desam tag'im parosati yetishmaydimi, charchab ketdim men deyaptilar. Shunda men ayyorlik qildim, tulkilik qildim desam,
Mubala bo'lmaydi. Voy kechirasiz dedim. Men choy ichmagan edim dedim. Mana cho'g'im dedim. Shunda bitta gazga choy qo'yib dedim. Shunda choy tayyorlab turdim. Men xir etib nari uyga kirib chiqaman dedim deb chiqib ketdim. 3 minut 4 minutga chiqib ketdim. Kelsam o'tiribdilar. Mana shunaqa qilib. Voy Lolaxon, gazingizni yoqolmadim. Choynagingizga suvni bunday anaqa qilib qo'ydim-u, endi voy men anaqa qildim. Olib qo'ya olmadim narsalaringiz ming bor uzr endi bu sizning o'yingiz bo'lsa desam aytdimki hay toba yoshingiz 50 ga boryapti bitta xolodilnikdan narsani olib qo'ya olmaysizmi tayyor narsani hay gaz o'lgura men naqa yoqiladi dedim deb men ham ko'rsatib berdim anqaygancha qoldi nima deyishni bilmayaptilar ta'sir qildimi yuragingiz og'ridimi Vay, endi men qo'rqib ketdim sizni qilgan. Ko'rdingizmi dedim. U dedim, murg'a dedim, siz 40-50 ga kirib bilolmayapsiz meni gazimni yoqishni. A u sizni uyingizga 0 bo'lib keldi. Uyidagilarni esingizdan chiqaring. Shuni olib kelib gaz bunaqa yo'q. Shundan ham boshlash kerak. Bizani uyda hovli mana mamnaqasiga sipiriladi deb ko'rsatib ham berish kerak. Kir mamnaqa yo'q, oldin ko'rsatib ber. O'rnak bo'l. Mana shu narsalarni qilib, keyin qilmayman desa, unda et, bu hech narsa ish qilmaydi degan. Mana man degani ham birinchidan qaynana ham shu kelinni shu uyda tup qo'yib palay yosin deb olib keladi. Qaynanadan do'sti yo'q. Agarda shu kelin shuni ona lekin ular ham qilisha olmaydi. Hali men bitta gapga men umuman qarshiman. Kelgan kelin qiz bo'lish kerak shu xonadonga. Yo'q. Kelin bu kelin kelinni hurmatini qilish kerak. Qizingizga aytgan gapni kelinga gapira olmaysiz. Tushunyapsizmi? Masalan, qizingizga gapirgan gapingizni o'tanimda "Men buni qilib qo'ymabsan" deb urushadigan bo'lsangiz, 5 minutdan keyin qiz "Oyjon" deb oldingizga keladi. Kelinga aytsangiz, "Men shu gapni shuni qilmabsan-ku" deydigan bo'lsangiz, kelin yuzi qiyshaymasa ham ko'ngli qiyshayadi. "Menga qattiq gapirdi" deydi. Bir hafta hech narsa demaydi. Ovozini chiqarmaydi. Savol bersangiz yo bilmadim. Hay nimadan tiydi sizga deb qaynana hayron. Tushunolmaydi. Mana mashinaqangi shkola, maktablar borki, qaynana bo'lish ham oson emas. Kelin bo'lish ham oson emas. Shuning uchun qaynana kelinni turpog'ini bir joydan olsin avvalambor. Qaynana kelinni yulduzi bir-biriga tushsin avvalambor. Shu kelgan kelinni kelin qilsin oxirigacha. Qiz emas, qiz o'zingniki. Xohlaga, lekin kelinga hadib qattiq gapirib bo'lmaydi. Mana shu narsalarni biz ana qilishimiz kerak. Mana bu 72 yoshga kirgan ayolni keltirdingiz, yana ibrat deyapsiz. Yoshlarimiz hozir ibratni nimadan oladi? Ertoy kech televizor. Milli, men masalan milli film deganda indami milli film ekan ko'rishsindirdim. Hozir uyda qolib milli filmlarni ko'ryapman. Siz o'sha ayolni gapiryapsiz, men kecha ko'rgan filmdan yonib ketganimni eslayapman. Student talaba yigit onasi farosh bo'lmasa ham birovni uyida xizmat qilar ekan. Ota kasal ishlamaydi, vaqtincha qarib qolgan. Xullas shunday bo'ldiki, o'sha boyni uyiga chaqirgandan keyin yigitni onasi kompot olib chiqdi. Hamma hayron Yigit turib ketgan, o'yga kelgandan keyin janjal qilyapti. Ona siz meni sharmanda qildingiz. Endi meni ahvolimni ko'z oldingizga keltiring. Bu milliy film. Har doim ko'rsatishadi 2 etaj, 3 qavat haligi nimalarni, saroyni ko'rsatishadi. Bizi bu yerda mana men buni oilalardagi bo'layotgan munosabatlarni, muammolarni o'rganyapmiz. Bir parcha yerni talashib o'tganini, bolani
bakış için, keçirerek pampersini haber için pulu yok. Ota pul apki vermiyorken bize bir yerde tahlil kılıp otursak de, memleka kinanı kuracak de, ala okup durup çet elge olimpiyadaga ketvatken talebe yigit onasını mani şarmanda kıldız dip barışız kereymesi de otta hemen aldı da şu akvalda görünüşüz kereymesi de dip. Keynini nime buldum bilmiyim anu. Kör olmadı. Lekin mani şu kuruşka mani taqatım kalmadı. Belki çet elge ketgendir başka kagendir çet elge ketmese çi. Oddi İki uç bilan bir amallab o'qiyotgan bo'lsa-chi, uni onasini nima to chet elga ketmaguncha onasi o'sha farroshligi uchun buni nima qilgan bo'ladimi? Sharmanda qilgan bo'ladimi? Har bittangizni misolingizda o'sha oila uchun, oilani mustahkamligi uchun tashlanadigan qadamlarning kichkina kichkina odimlar ko'rinyapti. Demak, mana shu kichkina odimlar katta bir qadamlarni keltirib chiqarishi yaqqol birgina murojaatni masalasida mana shu masalani orqasidan bo'layotgan munosabatlarda mana shunday tarbiyaviy masalalar kelib chiqyapti. Yana bitta kichkina misolni aytib bermoqchiman. Yangi kelin olishibdi. O'ziga to'q oila bir hafta o'tgan yigit kelib aytibdi, bugun men o'rtoqlarimni aytib keldim, xotinimni pazandaligini ko'ringlar, kelib mehmon bo'lib ketinglar deb keldim, debdi-da dunyoni masalligini olib kelib tashab ketibdi. Kelin hech narsani qilishni bilmas ekan. Keyin o'rtoqlari kelganda hech narsa hali tayyor bo'lmagan, bilmayman nima qilishni bilmadim. Oyajondan so'rasam, o'zingiz qiling deb aytdilar. Şuminam yigit kelinni olib borib otasini qo'liga topshiribdi. Mana qizinglar, o'rgatinglar, ovqatinglarni qilishni o'rgansin, undan keyin. Xo'p deyshibdi. Qancha vaqt kerak sizlarga? 2 oy. 2 oydan keyin yigit kelibdi. Qaynata chiqib yetibdiki, kering, mana hamma ovqat qilishni biladi, uni biladi, buni biladi. 2 oy o'qitdik. Endi o'shani nimasiga shu o'qitganimizni bir oxiriga yetkazish uchun mana hovliga olib chiqibdi, qo'y turgan ekan. Mana qo'y. Hozir shuni so'yasiz. Undan keyin qizim ovqat tayyorlaydi, mehmon bo'lib, keyin qizimni olib ketasiz. Men qo'y so'yishni bilmayman. Nimaga bilmaysiz? Endi siz boring. Qo'y so'yishni o'rganib oilani boqishni o'rganib kelasizdi, undan keyin qizimni olib ketasiz. Ana endi bugungi keltirilgan misollar, bugungi eshitganimiz, oilada kelgan haligi muammo. Ayol kishi o'zini joyini bilish kerak. Erkak o'zini joyini bilish kerak. Qachon qaynana baxtli qaynana bo'ladi? Agar qaynata qaynananı o'z vaqtida hurmatini joyiga qo'ygan bo'lsa, mana shu oilada qaynata qaynananı muomalasini ko'rgandan keyin o'g'il kelin mana shunga qarab ish tutadi. Shuning uchun tarbiyani yana hamma ko'rayotgan holatlarimiz kelib tarbiya masalasiga ulanyapti. Albatta. Haqiqatan ham qarzki qo'ldan chiqadi. Men aytmoqchi bo'lganim kuyov tomon ham haqiqatdan ham qaynana qaynatasini hurmat qilganidan keyin kelin ham hurmat qiladi. To'g'ri. Shuni talab qila oladi. To'g'ri. Shu oyijon, adajon qilib, o'sha kirib, hurmatini qilib, o'sha xavorini olib tursa, qayerga boradi qilmay, qiladi shuni. Bu birinchidan. Ikkinchidan, men endi advokat huquqshunos bo'lganim uchun bundan tashqari men tuman kengash deputatiman. Ajrimlarda ko'p qatnashaman-da mahallamda. Ajrimlarni asosiy bo'ladigani shu tushunmovchiliklar deydi-ku yoshlarni orasidagi. Tushunmovchiliklarni kelib chiqishi bu eskidan bir maqol bor, teng tengi bilan degan joyi bor. Shu narsaga e'tibor berilmayapti oxirgi paytda. Mana mana shunaqa narsaga e'tibor berish kerak hozirgi ko'p ota-onalar. Men aytmoqchi bo'lganim, mana hozirgi bo'lgan holatda ham ota-onada gap ko'p. Shular balki oilasini surishtirmagan, boshqa qilmagan surishtirish kerak edi haqiqatan. Qiz kim? Baribir maqol bor, onasiga qarab qizini olgin degan joyi bor. Mani misol uchun o'zimni ayolimni olishayotganda buvisiga qarab olishgan. Buvini qo'lida katta bo'lgan.
Ben hem daim etmem. Buvuların kolu da katta bugün kızla yaman bu miydi? Buvule anadan hem kuşlu ibalet. İtibarı beredi. Hakikaten hem de ben etmakçı bugünüm. Şu narsaki itibar veriş gereği. Ve hazır ki payette bana şaşılıp uylandırışı attı ballanı. Çünkü şaşıltırış gereğmez. Ben uzun oğlum 26 yaş oldu. Ben indi. Okuşlarını bitirdim, magistraturamı bitirdim, bana işliği oldu, ondan aldı yeterdi. Adacığım ben studentim, ben hazır uyulansam, ben sizi bu kolos dizdim ben hazır, ayalım hem. Sizge karıydım mı keyin? Yok, toktayım, ben işe kırayım, pul topayım, sizi hem bakamak ki, o şende yine uyulanım hem deydi. Ben etmakçı bugünüm, uyulantırışkayım, şaşırış gereğmez o tonalı. Evvelen var, o şey uyulanış, adabını örgatış gereği, siz yetkendeki, bulanı. O şeylerini örgatıp, yırtıgı, bu, sen, bronu uyudaki, kızı avasam, bir an bitti omanet de, benim bir tane kızım var. Omanet ki hıyanet kılış gereğmez. Her daim benim etbetke barsam şunu takitle bu tamamen, bir onun kızını avaslamı, sizlere kulçuluk ki kevatkeni yok. Sizlere hizmetkar bu kevatkeni yok. Sizlere üyeliği kevattı, hakikaten mahram bu. Aile azası sıfatıdı. Aile azası. Lekin sizlere omanet bu. Bir onun omanet ki hıyanet koymayla diyeyim ben, bir an omanet. Uşağın için bu narsaya itibar veriş gereği. Abonatka hıyanat bu iş gereği emas de. Ben çok takitliyim ben çünkü ben uşa, acilimli köp ayvatkanı sebeplerim. Ne yap karası? Arzımagan maşin arsalı. Arzımagan. Peki maşin arsalı. Bana hazır ki müracaatteyim. Birer bir arzgulik sebep yok. Arzgulik sebep yok. Ve ben etmakçı bugünüm. Uşa uylamatken, hazır ki atabı atken. Ballagi örgatıp avalan bor. Bu farzand nimaligini, qanaqa Alloh bergan ne'matligini tushuntirish kerak. Ertaga bizda mana ko'p bo'lsa alimentdan qochib to'lamayotganlar bor. Mana bu bu mavzularni ham ko'rdik. Qo'lida telefonni 12sini ushlab olgan, lekin 3 million to'la olmayapti. Men aytaman o'shanda, nimaga keldi mana oldimga? Menga 3 million yozibdi, shuni qanaqa kamaytirsa bo'ladi? Yo'q, kamaytirib bo'lmaydi deyman. Qo'lingdagi telefonni sotgin. O'zingni farzandingmi? O'zimni farzandim. Ol qo'lingdagi telefonni sotgan muammoing hal bo'ladi. Yo'q, aka, men sotmayman dedi bu telefonni. Chunki o'sha telefon o'zini farzandidan aziz bo'yapti. Men aytaman, "Ey nomard, ertaga shu bo'ling, et bitta rahbar bo'lib ketadi, xudo xolasa. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketsa, sen ertaga bag'ringni urib yurasan-ku, meni bolam deb. Faxrlanib yurasan-ku, meni bolam deb. Ko'z oldinga lekin o'sha 10x telefon kelmaydi. Qiynalgan kasal paytida sen o şey doğrusuge pul abarma geneyin, o şey kımba geneyin kuz aldın ki kemiydi. Lekin kotta bulup, tayyor maksulat. Rahbar bulup gitken de, kotta insan bulup, abruğlu itibarlı adam bulup gitken de, şu narsa kuz aldın ki, esinden çıkıp gitmedi de, bolamdı fakirlenesen. Ben şu narsanı kup takıtlayayım ben. Ben etmokçı ben ki, boyaki yigitkem şu yapım. Avalan bor hiç kaçan, ben bolagi palojin deydigan gapni gapirdi. O'sha narsa qilayotganini gapirish kerak emas. Minnat qilmas. Minnat bizani burchimiz. Farzandlarimiz uchun nimadir qilayotgan bo'lsak, biz burchimizni bajaryapmiz. Xudo xolasa shu farzandlarimiz katta bo'lganda yaxshi farzand bo'lib chiqsin, o'zini farzandlariga qarasin. O'sha mana opam aytdilar, bu yo uydagi bo'yotgan muhit ko'chaga chiqib ketadi. Biz ota-onamizni hurmat qilsak, bolalarimiz bizga shuni qaytaradi. Biz qanaqa ko'chada yursak, bolalarimiz xuddi shunaqa yuradi. To'g'risi o'sha mana kichkina bolam, men eslayman shu narsani, 3 yoshli paytida meni ko'chada sigaret chekkanimni ko'rib, oldimga kelib, "Adam, men ham katta bo'lsam chekaman" deb gapirib qolgandan keyin chekmaydigan bo'ldi. Men aytmoqchimanki, haqiqatan farzandlar ko'rganini qiladi. Hamma aytmoqchi bo'lganim oxirgi gapim, teletomoshabinlarga, mashkiyuga, qizga nimaiki qilsanglar iltimoslardan ertaga bo'ladigan qaytar dunyoni o'ylab qo'yinglar, ko'z oldingizga keltirib qo'yinglar, hammanglar kelinga zulm qilayotganlar, kuyovga yomon munosabatda bo'layotganlar, boshqa mashin narsani bolalarini tashlab ketayotganlar, hamma narsa qaytarkan. Chunki men shu sohaning ichida 10 yildan beri yuribman, ko'ryapman-da bu narsani, yaqqol ko'radigan insonman. Shuni bir qadam bosishdan oldin, bir gap gapirishdan oldin yaxshilab o'ylanglar va har bitta qadamingizni ham o'ylab qilinglar. Ertaga o'zingizga yomon narsa qaytib kelmasin. Rahmat. Xulosa o'rinda o'zi nizolanib kelib chiqish sababini gapiradigan bo'lsak, birinchi kelib chiqish sababi nimadan bo'lgan? Bu
iki insan yani turmuş kurgandan keyin tabii holat ki iki insanda ham o'ziga yarasha kutub bo'ladi oilada. Endi nizolar normal holat deb gapiryapmiz mana ko'rsatuvlar davomida. Nega? O'shani ham tushuntirib o'tadigan bo'lsak, chunki bunisi o'zini kutubi bilan, o'zini qadriyati bilan keladi. 20 yillik, 18 yillik kim necha yoshda? Bunisi o'zini qadriyati, o'zini kutublari bilan mana oilaga kirdi. Endi bu yerda xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Bizning udumlarimizga xos mos narsa kelin hech qachon alohida uyga tushmaydi. Bu milliondan bitta holat bo'lmasa, o'sha qaynona qaynota yashagan uyga tushadi kelin. Demakki, u yerda qaynona qaynotaning ham o'ziga yarasha qadriyatlari bor va u qadriyatlar bir-biridan farqlanadi. Kerak bo'lsa eri xotinniki, kerak bo'lsa farzandinikidan ota-onaniki farqlanadi. Oqibatda 5 ta 6 ta qadriyatlar birlashib bir butun qadriyatni shakllantirishi uchun biz u narsaga qandaydir qaysidir yo'l bilan kelishimiz kerak. Bu yo'l nima deb nomlanadi? Bu yo'l nizo deb nomlanadi. Mana shu nizolarga kirishib, nizolarda bir-birimizni, fe'l-atvorimizni baholab, ha bu yerda men mana bu chegara ekan. Chegaradan o'tishim mumkin emas ekan, bo'ldi. Ana kuyaman, ha? Mana bu yerda buzish mumkin ekan. Mana buni to'g'rilash kerak ekan. Mana buni unda to'g'rilash kerak ekan degan xulosa bilan axir biz insonmiz. Insonda tahlil qobiliyati berib qo'yilgan. Ana shu qobiliyat yordamida to'g'rilaymizda bir butun hali biz o'zimiz tasavvur qilgan oila yuzaga keladi. Endi shu yerda mas'uliyat kattalarda, erkaklarda yotadi qayerda? Ana shu nizoni janjalga aylantirmaslik. Janjal bo'lsa bu parokandalik degani. Nizo bilan har doim mana oldimga mana kelishganda, murojaat qilishganda nizo bo'lyapti degan aniqlik kiritamiz. Agar janjal bo'lsa, uni to'g'rilash kerak. Agar nizo bo'ladigan bo'lsa, hech kimni aralashmagani ma'qul. Chunki nizo bu tabiiy holat, o'sha tushuntirib o'tganimizdek. Endi bu birinchi masala edi. Buni nima uchun aytyapmiz? Buni aytishimizdan maqsad mana erkak va ayolni o'sha ko'ryapmiz, ko'nglim yo'q dedi, boshqa dedi. Muhammadxonaga chiroyli qilib, dinda shu narsa borki, ko'ngling bormi, yo'qmi? Mas'uliyatni bo'yningga olding. Psixologik nuqtai nazardan men o'zim gapiradigan bo'lsam, endi bu Karim opa ham ta'kidlab o'tdilar, o'sha ikkita bola o'rtada bormi? Bo'ldi, endi qayerga yana orqaga yo'l bor. Ko'ngling yo'qmidi? Boshidan o'shani kelin qilmaslik kerak edi, uylanmaslik kerak edi. Erkak bo'lsang, o'zing o'sha mas'uliyatni olib, ota-ona, men unga uylana olmayman, chunki meni ko'nglim yo'q. Ko'nglim bo'lmasa, men ayol bilan yasha olmayman degan fikrni bildirib, kerak bo'lsa to'yini to'xtatish kerak edi. Eng to'g'risi shu bo'lardi. Endi o'sha qadamlar qo'yib bo'lindimi, orqaga yo'l yo'qmi, mas'uliyatni bo'yniga olishga majbur bo'ladi. Endi bu holatda qanday chiqib ketish kerak? Bu holatda chiqib ketish yo'liga hayronsan kishi. Hayronsan kishi, lekin bu yerda ko'proq men o'ylayman shu erkakka bar mas'uliyat yotadi. Qizimiz Maftunaxon deb tanishtirdik ularni. Maftunaxon albatta umidlarini uzmasdan harakatlarini davom ettirgani maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki o'rtada haqiqatdan ikki bola bor. Haqiqatdan ularni o'zlarida umid bor. Lekin ular ham bir o'zlariga chetdan nazar solsinlar. Xato kamchiliklari nimadan iborat? Yigit o'sha talabni qo'yapti-ku, onamni hurmat qilmayapti, boshqa qilyapti deb. Mayli, o'shani ham to'g'irlab ko'rsinlar-chi. Qanday natijaga keladi? Ana undan keyin kerak bo'lsa, vaqt soati kelib, agar o'xshamasa, ana o'shanda ularning vijdonlari toza bo'ladi. Yigitimizga esa gapirilgan gaplar endi gapirib o'tildi, oshiqcha gap bilmadim. Baho o'zingizdan dedi-yu, turpkani ko'tarmasalar, gaplashishlari kelmasa, o'sha og'ib ketishlarida 200lamachilik deb gapiramizmi endi buni-da? O'zini qatiyligi yo'q-da, mana shu to'g'riroq bo'ladi. Qatiyligi yo'q, bu qiyin masala bu. Insonda qatiyligi bo'lmasa, o'zini shaxsiy fikri bo'lmasa, har bir holat, har bir vaziyatga nisbatan insonni o'zini fikri bo'lishi kerak, o'zini shaxsiy chegaralari bo'lishi kerak. Ana o'shandagina insonni oilasida, hayotida baxt, saodat, tinchlik bo'lishi mumkin. Rahmat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi deganlar. Har birlaringiz cho'ponsiz deganlar. Ulamolar aytadilarki, agar qo'ylar dedilar, tepalikdan boshlab jarlikka qarab kelayotgan bo'lsa va mana shu jarlikka qarab qulab tushsa, qo'y aybdormi yoki uni haydab kelayotgan cho'pon aybdormi dedilar. Axir cho'ponda aql bor edi-ku, idrok bor edi-ku, jarlik qayerda ekanligini bilardi-ku, ularni qaytarsa bo'lardi-ku, o'zini vaqtida o'sha ishni to'g'irlasa bo'lardi-ku. Payg'ambar alayhisolatu vasallam juda go'zal narsaga o'xshatyaptilar-da. Eng qizig'i shuki, erkak oilaning rahbari hisoblanadi. Shuning uchun
ayollarda emas, doimo erkaklarda bo'ladi ayb. Nima bo'lgan taqdirda ham. Deylik mana shu misoldagi ona bilan ayolini chiqish olmasligiga ham aybdor o'zi aslida erkak. Erkak buni joyiga qo'yib qo'ysin edi. Onasini alohida bir maqomga qo'ysin edi. Ayolini alohida bir maqomga qo'ysin edi. O'zini mezonini qo'ysin edi. Talab taklifini bersin ediki, ayoli bilan onasi hech qachon urushmasin. Hech qachon bunaqangi nizo xatoga bormasin. Bu borada ham erkak aybdor. Bu borada ham qiyomatda Alloh taolo erkakni albatta savol javob qiladi. Mana shunday kunda Alloh taolo hammamizni xorlikdan saqlasin. Men ko'rganman shunday yigitlarni. Onasi, "O'g'lim, bergan oq sutimga rozi emasman. Shu ayoling bilan ajrashasan." deganida shunaqangi chiroyli so'zlarni topib, onalarga ham go'zal javobni qaytarib qo'ygan yigitlarni ko'rganman. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Siz meni bu dunyoga, meni bu dunyoga kelishimga sababchi bo'lgansiz. Meni bu dunyomni obod qilgansiz. Lekin agar men mana shu mehrni o'zimni oilamga bera olmasam, meni oxiratim xarob bo'ladi. Xuddi sizni meni bu dunyomga bergan yaxshiligingiz kabi, men ham xuddi shu yaxshiligini boshqalarga qaytarishim kerak. Sizdan voz kecha olmayman, oilamdan ham voz kecha olmayman. Uzr so'rayman onajon, sizni hurmat qilaman. Sizni qaroringizni men ishonaman. Lekin mana bu burchdan men voz kecha olmayman deb turib, ham onasini, ham o'zini oilasini saqlab qo'ygan erkaklarni biz qahramon deymiz. Mana shunday erkaklar haqiqiy to'g'ri qaror qabul qilgan insonlar bo'ladi. Agar bu ukamizda shunaqangi bir xatti harakat bo'lganda edi, oilalarni to'g'rilashlar naqd qo'llarida turgan edi. Ayolni iffatini saqlab qolish bu yigitni burchi emasmidi? Ayolni ko'chadagi gap so'zlardan himoya qilish bu insonni burchi emasmidi? Mayli ayol begona ekan. Ikkita farzand hurmati uchun shu ayolni himoya qilib qo'yish kerakmidi yoki yo'qmidi? Mana shuning uchun albatta ko'p ayb bizda bo'ladi va biz qiyomatda bu haqida savol javob qilinamiz. Mana shuning uchun Alloh taolo erkaklarimizga insof bersin. Unib o'sib kelayotgan yosh avlod vakillariga mana shu narsani o'qitirishi, mana shu narsani o'rgatishi, mana shu narsani hayotda o'zi bir maktab. Har bir oilada o'rgatish mumkin bu narsani. Otalarga mana shunday mas'uliyat yuklatiladi. Alloh taolo hammamizga insof bersin, hammamizga chiroyli tarbiya bera olish qobiliyatini farzandlarimizga nasib aylasin. Mana shu narsani aytmoqchi. Vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun barchangizga rahmat aytamiz. Oilalar mustahkamligi yo'lida tashlayotgan qadamlaringiz bardavom bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Muhtaram teletomoshabinlar, o'zingiz guvohi bo'lganingizdek, oila mundarijasi tarixida birinchi marotaba bitta murojaat qaysidir ma'noda ochiq qoldi. Biz xohladik har ikkala tomon bilan gaplashib, murosaga kelishini, oila mustahkam bo'lishini. Hozir ham shu umiddamiz, hozir ham shu ilinchdamiz. Garchi suhbatimiz yakunlanmagan bo'lsa ham, oilani mustahkam bo'lishidan umidvormiz. Lekin har bitta tomonning ikkinchi tomoni bor deganlardek, garchi o'sha suhbat yakunlanmagan bo'lsa-da, o'sha suhbat asosida, o'sha murojaat asosida qanchadan qancha mutaxassislarimiz tomonidan ibratli fikrlar, mulohazalar, hayotiy voqealarning ko'rinishlari bayoni bo'ldi. Mana shulardan to'g'ri xulosa chiqarish barchamizga da nasib etsin. Oilangiz mundarijasi faqatgina yaxshi mavzular bilan boysin. Ko'rishguncha xayr, salomat.